Assalomu alaykum aziz yoshlar. Sizlar bilan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun arafasida uchrashyapmiz. Men Akbar Toshqulov, O'zbekiston Respublikasi Adliya vaziri bo'lib ishlayman. Konstitutsiya bu har bir oilada deylik, hayoti davomida ma'lum bir tartib, intizom, qoidalar, qonunlar asosida hayot kechiradi. Boshqalar bilan bo'lgan munosabatlar, davlat bilan bo'lgan munosabatlarda ham mana shu qonun qoidalar ishlashi kerak. Shu qonun qoidalarining eng muhimi belgilangan kitob bu albatta Konstitutsiya. Konstitutsiyada biz o'sha insonlarning eng asosiy huquqlari, majburiyatlari, davlatning tuzilish tartiblari va eng asosiy qoidalarni belgilaymiz. Demak, har bir insonga Konstitutsiya eng asosiy huquqlarni beradi. Bu ta'lim olish huquqini aytamiz yoki mehnat qilish huquqini yoki kelajakda kasb egasi bo'lish huquqi ham mana shu Konstitutsiyada belgilangan eng asosiy kafolatlardan hisoblanadi. Har bir inson mana shunday hayoti davomida Konstitutsiya va qonunlarga duch keladi. Biz qachonki o'sha Konstitutsiya va qonunlar asosida har bir qoidalarga rioya qilib yashaydigan bo'lsak, bunday jamiyatda rivojlanish kuchli bo'ladi. Men ham qachonlardir o'quvchi bo'lganman. Shu birinchi maktabga borgan paytimda men o'zimni huquqim qanday bo'lganini tushunganman, chunki men sentyabr oyida tug'ilganman. Sentyabr oyida meni o'qishga birinchi sinfga qabul qilmaganda juda ham xafa bo'lganman. Ma'lum bir meni huquqim bor-ku o'qishga degan narsa bilan maktab direktorini kirgandan keyin shu o'qishga qabul qilinib maktabda o'qishni davom ettirganman. Konstitutsiyani qabul qilishimizdan ham eng asosiy maqsad bu biz adolatli jamiyat bo'lishimiz kerak. Adolat nima? Bu adolat bu qachonki har bir insonning, har bir shaxsning huquqlari qonunlar asosida ta'minlanishi. Adolatli jamiyatning ikki tomoni bor. Albatta bu huquqlar, erkinliklar ta'minlanishi bilan birgalikda har bir shaxsni boshqalarning huquqlarini buzmaslik, jamiyatning rivojlanishi bo'yicha muhim majburiyatlari ham bor. Bu majburiyatlar amalga oshiradigan bo'lsa, biz adolatni ta'minlay olamiz. Konstitutsiya ham yangilanib boradigan hujjat hisoblanadi. Shuning uchun mana 23-yilda biz Konstitutsiyani yangi tahrida qabul qildik. Bu Konstitutsiyada o'sha davlatimizning yangi siyosatini belgilab beruvchi asosiy qoidalar belgilandi. Ya'ni bu qoida nima? Birinchi o'rinda inson asosiy nuqtaga qo'yiladi. Bu har bir O'zbekistonda yashayotgan fuqaroning hayotida bevosita aks etadi. Eng muhim qoidalar mana shu yangi tahrirdagi Konstitutsiyada o'zini aksini topdi. Shuning uchun mening tavsiyam har birimiz Konstitutsiya va qonunlarda ko'rsatilgan huquqlarimizni ro'yobga chiqarishimiz uchun, majburiyatlarni bajarishimiz uchun qonunlarni o'qishimiz kerak. Bugungi yoshlarimiz imkoniyatlari juda keng yoshlar deb o'ylayman. Konstitutsiyada yoshlarimizga ta'lim olishga bo'lgan huquqlari kafolatlangan. Mana shu kafolatdan samarali foydalanib, o'zini oldiga qo'ygan maqsadlariga erishib, bilim olib, o'sha bilimlarni amalda qo'llashga harakat qiladigan bo'lsa, albatta o'z natijasini beradi.